Assalomu alaykum barchaga, Global Trend hamkorlariga, hammaga. Man ismim Quddusiya, Yangiyo'l tumanidanman. Man o'zi natija bizada xo'jayinim Isabek Abdurahmon akada bo'lganlar, bo'lgan. 2 yil oldin qorin bo'shlig'i saratoni tashxisi qo'yilgan, 4-bosqich. Ancha mazalari bo'lmay shu qatnab, shu anchadan keyin bildik, 4-bosqichga kelib qolgan deb aytishdi. Keyin 8 marta ximiya terapiya muolajalarini oldilar. Shu oxirgi 7-8 ximiya terapiya olayotgan paytlarida mana shu dorini bizga tavsiya qilishdi. Nargiz opa tavsiya qildilar. Keyin biz olib shularni hozir ichadilar. Mana rosa ham yaxshi bo'lib ketdilar. Ximiya terapiyani umuman olmayaptilar. Mana 1,5 yildan beri ancha yaxshi natijalarga erishdik. O'zimiz oilaviy ichamiz. Qizimda ham ancha bo'qoqlari bor edi, o'sha Garmoniya Lyuks ichadi. Xo'jayinim Imnon Lyuks, Perfecto, Vitality. Men o'zim Smart Lyuks ichganman. Menda ham o'zi qon bosimi bor edi. Hozir umuman bezovta qilmaydi. Yaxshi, ancha yaxshi. Men rahmat aytaman shu kompaniyaga, shu dorilar ishlab chiqarganlarga, Nargiz opaga, Savliya xonimga, hammaligiga rahmat.